Hamma gunoh qilib yurgan dunyoda siz yaxshi-yu bitta man yomon bo'ldimmi? Siz-ku axir, ha, siz-ku manfaat ortidan chopgan. Siz yaxshi-yu bitta man yomon bo'ldimmi? Uyda turib guldek ayoli siz emasmi xiyonat uchun tonggacha gunohga botgan? Hatto boshda ro'moli boru begonaga berar imkoni tayyoru. Eri turib siz emasmi o'zgalar bilan gunohga botgan? Siz yaxshi-yu bitta man yomon bo'ldimmi? Ota so'zi so'z bo'lmay qoldi. Aka uka uchun or bo'lgan qizlar kamayib, pulni ko'rsa har narsaga tayyorlar ko'paydi. Siz yaxshi-yu bitta man yomon bo'ldim. O'zingiz-ku chizza qadar gunohlarga botib, yana o'zgalarning gunohini.